Siz bilen bizim halkımız özünün yakın tarihinde bir kança nohuşluklarını yaşayıp ötken, cümleden aynen dinimizge bağlıq bolgan köpkine nokulay yaxşı bulmagan halatlar halkımızın başından ötken. Aldıngı tuzum davrida dinge karşı türlü çağrılar, tedbirler kullangan akıbatta halkımız özünün dininden bir münce uzaklaşken. Ana şu itibardan dini talim, dini düşünceler, dini malumatlarımızda nuksanlar, hatalar, noto'g'rilikler o'rnashib qolgan. Misol uchun bugün siz bilen biz söz yürütmoqchi bo'lgan her bir mu'min musulmanning qalbida lozim, lobud bo'lgan maqom taqvo haqida ham tushunchalar alg'ov-dalg'ov bo'lib noto'g'ri tarafga burilib ketgan. Yoshligimizda taqvo, taqvodor degan so'zlarni eshitsak, uning atrofidagi tushunchalar, bizga aytilgan gaplardan taqvodor odam juda ham kiyimlarini past darajadagisini kiyib, qovog'ini solib, yerga qarab yuradigan isqib bir odam bo'ladi. Uning butun qiladigan ishi nim qorong'i xonaga kirib olib, tasbih o'qirib o'tirish bo'ladi. Biror bir taraqqiyotni, yaxshilikni ko'rsa, o'zini olib qochish kerak bo'ladi degan tushuncha o'zimizda xayolimizga kelar edi. Ba'zi bir kishilardan buni so'rab, haqiqati qandoq ekan deyishga ham imkon yo'q edi. Har kim o'zini xayolidagi narsani mana shu haqiqat deb odamlarga aytar edi. Lekin shu taqvo so'zida bir yaxshilik borligi, o'zini har xil narsalardan, xususan harom narsalardan tiyib turadigan odam taqvodor bo'lsa kerak degan xulosalar ham chiqib turar edi. Mana alhamdulillah dinimizni asta-sekin o'rganib kelib, endi qalbga oid, ichki fiqga oid, qalbni poklash, uni tiklash va boshqa masalalarni ham asta-sekin o'rganib kelyapmiz. Mana shu davomida endi bilsak, bu taqvo bo'lsin, ixlos bo'lsin, yana boshqa barcha maqomlarni o'zining ilmiy asoslari bor ekan. Ularni lug'aviy ma'nosi yu ulamolarning tarafidagi istilohiy ma'nolari bor ekan. Bularni har birini Qur'ondan, hadisdan dalili bor ekan. Juda buyuk bir ilm ekan. Allohga shukrlar bo'lsin kim imkonimiz boricha mana shu haqiqatlarni oz bo'lsa-da o'rganish baxtiga bizni muyassar qildi. Ana o'sha taqvo haqidagi alg'ov-dalg'ov tushunchalar, ilmiy asosga asoslanmagan tasavvurlar endi sekin-sekin bizni yodimizdan ko'tarilib, ilmiy asosdagi oyat va hadis bilan dalillangan haqiqiy ma'no, haqiqiy ma'lumot, haqiqiy tushuncha bizni ongimizdan joy olishi kerak, qalbimizga o'rnashishi kerak va ana o'sha sifat asosida harakat qilishni, tasarruf qilishni ham yo'lga qo'yishimiz kerak.